Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Marhaba. chorva ishqbozlari, sigir ishqbozlari. Mana bugun Ne iş 24-fevral haftaning shanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati, Namangan tumani Yangi Yangi hayot hayot mahallasida mahalle. Olimjon ukamizni firmasiga keldik. Olimjon, charchamay olyapsizmi? Rahmat aka. Voy voy, to'rt qilib tashlayapsiz olimjon. Tanlab olamiz aka. Qarang. Qiynalinmay, bitta yosh bola ham qarayveradi aka. Keling bir ko'rishib qo'yaylik. Siz bilan ko'rishganimiz, obunachilar siz bilan ko'rishgani. Omonmisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat aka. Nima-nimalari bor endi bu ratsionlarni ham ozgina tushuntirib keting ularni. Aka, somoni bor, ozroq bedarlashtirilgan. Silos, shuruqa. Namlik darajasi qanday? Qavat bo'lgan, keyin bir chekada ishlab aralashtirib. Aralashtirib beraveradi. Somon bedani maydalangani. Bedani maydalangan. Sho'lxa, bunga kunjara sepiladimi? Sizga sep beriladi aka. Oxirida? Ha, oxirida. Xo'sh, bugunga nechta olimjon? Aka, 7 bosh sigir molimiz bor, 4 ta tuqqani bor. Shved. Yerma shved. Shved. Jonivorlarni qarang, mashalloh ko'z. To'rkur aka. Originaldan ekanda. Bunisi boshqachasidanmi? Ajoyib. So'raganlar ko'p nemis zo'rini qidirganlar mana aka. Bolasi novo sementali. Chaqmog'idan ham bor ekanda. Mana sementali aka. Jonivorlarni qarang. 20 ta bas 2 ta boq qo'ying. Mana bunaqa zo'ridan boqing yana qarang. 15 kunda tug'adi. Jonivor. Bunisi bu qos. Rossiyski shox qo'ydirilgani, Rossiyski shoxli variant aka. Birinchi qorin bu aka. Ukrainka deydi. 7 bosh molim. Olimjonni bu qosi, zot uchun boqiladigan bu qosi. Bu lekin sotilmaydi o'tgan. Safar ham chiqaruvdi-ku. Faqat mana shu sigirlar o'shanga qo'yiladi. Yangali kelganda. Olimjon, bularda endi bir tashqariga olib chiqib, bir ko'rsatamiz-a. Bo'ldi aka, tashqariga. Yemoq, ichmoqlari, sog'liqlari hammasi. Kelib ko'rilishadi aka, bemalol. Sinab olaveradi. Tashqariga chiqib, bittadan ko'rsatamiz mana. Oxirlarini ham qarang o'zi. Yalab tashlaydi, yalab. O'zi aytib turibdi, mol sog'lom mana. Bu mana aka, nega? Ana qachon kun tug'di o'sha birinchidagi aka? Ana va qachon kun tug'di? Mahallani sutdan ta'minlaydigan sigirlar ekanda. Sut yo'nalishi. Sut yo'nalishi. O'g'il qarang. Ular bo'lmasa bir tashqariga olib chiqaylik. Orqasidan ko'rsatishdi. Ko'p o'tgan. Birinchi kelganimizda tashqaridan ko'rsatganimizda ko'pchilik qorong'i ekan, tashqariga olib chiqsin deydi. Shunga tashqariga olib chiqaylik olimjon. Bitta-bitta hammasini sekin tanishtiramiz, narxlarini chiroyli qilib yetkazirasiz. Sigir olaman deganlar to'g'ri kelaverasizlar. Manzil lokatsiyasini tashlab qo'yganmiz. Kommentariya orqali Telegramga o'tasiz. To'g'ri kelib mana shu yerdan olishingiz mumkin. Albatta bittadan like'ni bosib qo'llab-quvvatlab qo'yasiz. Mana yeb ichishlar xudo xolasa hammasi ko'vish qaytarib turibdi, sog'lom mollar. Bo'lmasa ketdik-a tashqaridan. Birinchisimi endi va? Birinchisi. Ha, jonivorni qarang. Anasiga. Qomatni qarang, qomat. Qalasan qom. Idishni qarang, idishni. Ovuzda hali. Aka, bu qayerda? Bir haftalik bo'ldi. Bir haftalik bo'ldimi? Bu qayerda aka? To'rt qilmas. Ikkinchisini olib chiqibsizda demak a? Ha, u yoqdan turgan ikkinchisini. U birinchisi kechqurun tug'di. Kechqurun tug'di degani shuni olib chiqsin deb. Yo, bu. Yo, bu bir haftalik bo'ldi. Kechqurun tuqqanda tushib bo'lmaydi, tushmaydi mana. Ha. U nechinchi qorin endi? Aka, to'rt kurachi. Kurachi. A, ko'pchilik ishonmaydi, hali oldayapti mana. Uchat. Olimjon, bu yerdan nima uchayi bu? Mana aka, to'rtinchisini chiqaryapti. To'rtta. Gap yo'q. Bu qanaqa shved? German shved aka. Germanski. Ha, German shved aka. Ammo haqiqa. Mana bo'lasan. Sut yo'nalishidagi nechta sut beryapti? Aka, 20 tadan oshiq 20 taga bera olamiz. Tebi to'rta. Mana. Mashalloh, ko'z tegmadi. 20 litr sutga. O'zi ham. Bolasini qarang zo'rlagina jonivor. Bir haftalik bo'ldi aka. Buqacha bo'lib qolmabdi-da. Yaxshi bo'ldi. Zotga yaxshi. Lekin novosdan ko'ra. Ha, sigir qilaman deganlarga bu tarafi yaxshi. Qani, narxini qachon aytamiz? Uchta sinab chiqarib bitta aytaylikmi aka? Odamlarni qiziqtirib. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Qani, bo'lmasa bog'lang. Qolganlarni ham olib chiqing-chi. Ikkinchisiga mana sement. Jonivorni qarang. Baqana. Idishni qarang, idishni. Vojchi. Aka, qachon kuni 2 sutkalik bo'ladi 12 da. Men unajin ekan. Unajin ekan. Qachon 2 sutkalik bo'ladi?
Firmaga olaydigan ekan-da. Firma bo'ladigan xonadonda boqsa ham bo'ladi aka. Haligi davomiylik nasl cho'zilishi davom etadi, mana. Bo'lini ham bergan aka. Haqiqatan zo'r. Oldin ham qana kengligini aka. Mana. Oldin ham kengligini aka. Gap yo'q. Qachon o'nikida 2 sutka bo'ladi? Nechinchi bolasi? Aka, ikkinchi qorin desa ham bo'ladi, uchinchi qorin desa ham bo'ladi. Bizga ikkinchi qorin degan. Nechta sutka? Aka, hali og'iz sutida. Aha. Kecha qachi kun bugun ertalab ko'proq sog'liq xolasiz. 3 kun sinab keyin aytamiz qanchalik. Og'izda hali. Endi berar u shu idishni. Ayo, bor, sut yetarli. Endi 2 kun og'iz sutda ergandek aytib olamiz. Shuni bitta ko'rsatib qo'yek. Bolasini qo'yib yuboraymi, bolasini. Bolasi yurmaydi, qani. Shuni tishini ko'rsatib qo'yaychi. Ustab. Men bolasini. Hoppa. 6 tami? Nechta ekan, yaxshi ko'rinmi? 1 2 3 4 ta. 8-inchisini endi chiqarishni boshlabdi. Mana, 4 ta. 50 narsa ekan-a. Uni ham bog'lang bo'lmasa. Oxirida bitta surpriz qilaman deyapti. Qani, surprizni ko'raylikchi. Ana surprizim, mana surpriz dedi-yu. Ha? Olimjon. Gap yo'q, tortavering. Shunchaki like bosmasangiz bo'lmaydi bu sigirlar uchun. Qidirib yurib topilgan sigirlar uchun like bosmasangiz bo'lmaydi. Like tekin akalar, like bosib qo'yinglar. Hammaga mana shunday sigirlardan kamida 10 tadan nasibsin. Tomosha qilish mutlaqo bepul dedi-yu. Gap yo'q. Ko'ring, zavqlaning va like bosing degan sigirlar chiqib kelyapti. Olimjon, almashtirib chiqmadingizmi bolasini? Yo'q, yo'q, o'zining bolasi, semental tuqqan ekan. Aha, o'zining bolasimi? Ha, bo'ldi. Mashalloh, ko'z tegmadi. Mana qarang. Ana. Aylantir. Sigiring bormi desa, mana bor deydigan sigir ekan. Ha, Olimjon. Aka. Mana qarang. Uni parodasini nima deb qo'ydik? Mana birkasini ko'ramiz, aka. Mana birkasini ko'rsatdim. Birkasini o'lyan aka ishonmaydi. Ko'pchilik. Mana. Mana. Mana aka birkasi. Hop. Vit buyog'i Vietnam de qo'ydi. Daniya ham endi Vietnam endi bilmadi. Bilganlar pasportlargacha bor. Odamlar baldog'ini to'qib qo'yasiz. Baldog' topish oson deydi. Pasportlargacha. Hujjati bormi? Hujjatlargacha bor. Endi bu yerda ko'rsata olmaymiz. Aha. Bo'ldi. Pasporti bor. Ha, hammasi bor. Odamlar mana baldog'ini to'qib qo'ygansiz degan gaplar bo'ladi. Boshqada qolmaysiz. Boshqada qachon kelganini, qachon chislilargacha hammasi bor aka. Xotirjam ko'rilishadi. Baldog'larga ko'rilsan. Baldog' taq endi bilmadim, lekin yoshligida taqiladigan narsa. Mana. Mana nechinchi qoringa endi? Ikkinchi qor aka. Ikkinchi qoringa tishi shunda 4 tami yo 6 tami? 6 ta aka. 6 ta. Bu janon nechta sut beradi, ha? Aka, 3 mahal so'lmasa bo'lmaydi shuni. Bu 2 sutkalik bo'ldi. 2 sutkalik. 2 sutka bo'ldi aka. 3 mahalga 3 mahal so'lmasa bo'lmaydi shuni aka. Ertalab sovuldi. Biz kech saqich. Yo'q, aka, sementdan nosi to'g'rimi? Okay, uruqqa qo'yilgan shekilli. Uruqqa, sementga uruqqa qo'yilgan ekan. Ha, qarang. 4. Yurgizib o'yinchi. Tishini bitta ko'rib qo'yaylik. Mana. Shuvozlarni ko'rsatadigan ekan. Hamma xonadonda bo'lsin shunaqa sigirlardan. Nechta sut beryapti endi u? Aka, og'izda bu ham. 2 sutga og'izda sut beryapti. 13 mahalda sovmasa bo'lmaydi aka. Ola, idishni ham sovaribdi, haqiqatdan. Aka, sovulgan. Qani, tishini oching-chi. Bir soqqanda nechta sog'yapsiz? Endi og'izda o'zi ayta olmaymiz aka. Yo, hozir erta bilan nechta sog'yapsiz? 20 taga yaqin sog'ldim aka. Og'izda. Bir kunligimi? Ha, mana aka. Hop, 8 ta edik, ha? Ha, 8. 8 tani hali tenglagan yo'q. 3-chi qorin. 6 oylik, 5 oylikligida kelgan birinchi qorinda aka bitta to'ldirdi, buni shu yerda qochirdi. Ha. Aynan. Endi narxini aytaylik bularni. Aka, buni 42 million deyapman. Unisiga 42 million. 42 million. Sutiga nechtaga garantiya beramiz? 3 kun sinab ko'rib keyin ayta olamiz aka. Endi suti avvalasi oxirida. Oxirida. Sizga qarasa yaxshi sut beradi aka. Bag'i anosini qilsa, yedishchisini zo'r qilsa beraveradi bag'i. 40 42 million deyamiz. 2 million. Kelishadigan joyi bormi olib? Bor aka. Ammo bundaqa mol topishni aylantira. O'zi ham bo'lmayapti-da. Mana qarang. Aka, aytaniga tosh kelib chiqib yetaryapmiz. Odamlar ba'zi aytyaptilarga, oyog'i qanaqa og'rimaydi, mana aka tosh. Mana o'zingiz guvoh bo'lasiz. Bo'ldi. Aylantirib, aqa aylantirib, baqa aylantiryapmiz, toshni aylantiryapmiz. Qolganlarni ham olib kelingchi, bo'lmasa yoniga bir ko'rayikchi, sigirlarni solishtiraylikchi. Mana aka, mana bitta kengroq joyda ishlaymiz. 4-inchi qani, sigirlarni bitta
solishtirib ko'raychi. Nimaga qaysi? Tanlovda yozib qo'yasiz. Qaysi kuchliligini? Simental, kimga shved, kimga bu endi Daniyadan kelganmi, endi Vietnamskimi endi bilmadik, bilganlar yozib qo'yasizlar. Uchalasini bitta birlashtiringchi. Olimjon. Kimga qaysi ma'qul kelsa, birinchi, ikkinchi deb yozib qo'yasizlar. Mana bu Daniya davlatidan kelgan ekan. Bir yerga Daniya turibdi. Nargisi simmental. Germansk shved. Ya'ni olmasa siz ushlab tura olasizmi hammasini? Qani Nargisni. Ha, boya akamiz kelgan ekan. Keng aka yordam berib yuboring endi. Ko'rsa nega? Ana. Lekin bitta joyga olsa bitta g'unajin, bitta g'unajin, bitta novvoscha simmental. Lekin oy, janolar qarang. Qani, qani, qani. Chetlariga like bosmasa bo'lmaydi akalar. Mana. Bo'lib ketdi. Yemganda ham og'iz to'lib-to'lib yemaganda buzoqlar. 10 kundan keyin o'zgarib ketadi mana shular. Ha, 2 sutkali aka bu. 10 kundan keyin tani bo'lmaydigan darajada bo'lib ketadi. Narxini ayting. Narxini. Aka Simmentalga ayting, simmentalga. Simmentalga 37 million deyamiz aka. 37 million. 37 million. Bolasi g'unajin. 37 million. Shvedkachi. 35 million aka. Shvedga 35 million. Eng navchasi shved ekan, lekin aha, to'r ko'ra aka bunis. Shved haqiqatdan gavda shvedniki zo'r ekan. Mana ekala sigir 50 mana. To'r burchak, haqiqat to'r son sigirlar ekan-da. Mana. Şunda 35, 37 topalan qolib ketdi-yu. 3 ta buzoqcha yeblanmayapti hozirdan. 2 kunlik buzoqchalar. Ha? Sutga bo'ldi aka. Ha, gap yo'q. 42 dedingizmi uni? Buni 42 million deyapman aka. Qorani 42 million deyapmiz. Qorani bo'lsa novvoscha. Sementalik xunajin aka. Shvedka xunajin. Shved bir haftalik bo'ldi. Mana 2 sutkalik bo'ldi qoraniki. Mana qachon 2 sutkalik bo'ladi. Hali 2 sutkaga to'lmadi xunajin. Sementalik bo'lsa. Mana bo'ldi. Oldan ham buzoqlar. Voy, janob. Kattalar qarang. Men qarang Olimjon, bularni dastavkasini nima qilyapsiz? Aka bitta olsa vodiy bo'ylab, 3ta 4ta olsa O'zbekiston bo'ylab dastav qilib beramiz. Ketdi deng. Qo'shni respublikaga ham imkoniyat bor. Ha, imkoniyat bor. Kelishtirib berilyapti. Ha, yo'llari bor. Bemalol. Qo'shni respublikadagilar ham bo'lsa, Tojikistondan kechyapti aka. Telegram, WhatsApp nomerlarini qoldiramiz. Aytvaring nomerlarni. 93. Aha. 925 55 65 aka. Aytilgan raqamlarda Telegram, WhatsApp bor. Ekranda chiqarib qo'yamiz. Bemalol aloqa ochib qo'yib, qolganlarni olib chiqasizmi? Ichkarida ko'rsatib qo'yamiz. Yo, ichkarida ko'rsatamiz aka narxini. Bo'ldi. Bizda sharoit yo'q, boylagani. O'shanga mo'lla qilib turgani. Bo'ldi. Olib kiravering. Hop. Bu mana yaqinda tug'gan uchun buni olib chiqayotmadik. Mana. Bolasi. Qachon tug'di aka? Kechasi tug'ibdi. Hali bir sutka bo'lmadi. Og'iz palladi. Lekin to'liq ola olmaymiz chunki bu yerda salafan bor uchun qorayib qoladi. Shuning uchun imkoniyat darajasida ko'rsatamiz. Mana. Bolam o'ta katta bergan. Nechinchi bolasi bu? Ikkinchi qorin aka. Ikkinchi qoringa. Puli nechi pul? 33 million aka. 33 million. Mana idishni ko'rsatib qo'ya olamiz hozir. Janovarlar qarang. To'rtalasi, ha, sovg'a qarang. To'rtalasi sovg'a olishar aka, apparat bor. Hamma molingizda to'rtala so'skasi butun. So'skasi butunligiga, yedish sog'ligiga, tepmasligiga kafolatni berasiz. Seda kelib sovib ko'rilishadi. Aka, mana semental. Men 15 kun hayli bo'lmagan. Mana 15 kunda tug'adi ekan. Mana aka. Hop. Qani. Mana janovarlar qani. Bu qayerdiki? Paroda. Semental aka? Yo, avstriyskimi? Avstriyski baldog'ini bermagan aka, baldog'ini kesib qo'ydi. Avstriyski. Baldog' yo'q. 2 3 nechinchi qorin bu? Aka, bu ham 3-chi qorin. 3-chi qorin. Sot. Bo'g'oz. Nechi pul narxi? Aka 36 million. 36 million aka. 6 million. Qani. Mana aka. Mana. 15 kun bor aka. Bunday tortib qo'ying anaqasini. Ana. Oho, saladi dedi-yu. Mana, to'xtang. Endi bellarini ko'rsatib qo'y. Mana. Pachay chiqartasiz. Bo'ldi, bo'ldi, qo'yavering. Qiynamang. Mana aka. Mol haqiqatdan katta narsa ekanda. Bo'ldi. Ularni ham ko'rsatib qo'yamizmi? Ko'rsatamiz aka, bular ham. Bular 8 oylik aka. 8 oylik. Mana sizga. Qorong'ida ko'rmayapti? Ko'rinmaydi. Bo'ldi. Mashinangiz yo'q qoramiz, mana bu bo'lsa. Qani, nechi pul aytamiz? Aka 20 million. 20 million. Aha. Nechinchi qorin? Ikkinchi qorin aka. Bu birinchi qorin. Ikkinchi qorin.
Bu rossiyski. Rossiyski aka. Birinchi qorim. Juda chiroyli ekan. Bu birinchi qorimmi? Birinchi qorim. Kuragini chiqardi. Kuragini chiqardi mana. Mana ochib qo'yinchi. Ya, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana nechi pul aytamiz? Bu necha? Aka 20 ming. Necha oylik? 7 oylik. Bitta aylantirib qo'ying. 7 oylik 20 ming. Mana aka so'zkalar. 2 oy bor ekan-da. Bo'ldi. Havas qilganlar mana. Yotganda ham dengizdek to'lg'onib, ha, o'g'ri. Okean, okean jonivor. Bu olim to'ydi. Zot uchun boqayotgan buqasi. Ishqovozlar bo'lsa sotiladi, lekin narxini bitta turgizib qo'ying. Turmaydi. Bitta turgizringchi. Turmaydi, turmaydi ekan. Voy, faqat bu yotibsin. To'xta. Voy, turgizing. Mana. Kichkina narsa emas-da. Ana. Uy, misoli. Qarang, kameraga sig'mayapti. Ko'pchilik 1 tonna 200 desak, yo'q debdi. 1 tonna 238 lira chiqdi aka, o'shani sotmayman dedim. Ha, sotmayman dedim. 1 tonna 238 lira chiqdi. Bir kishi yozib qo'yibdi, 850 lira chiqsa katta gapdi. Bor tortib keldik, 1 tonna 238 lira chiqdi. Tortib ko'rdingiz? Tortib keldim. 1 tonna 238, o'shani sotmayman deyapti, boqaman deyapti aka. Kuragini chiqardi. Endi kurayin chiqardi. Gap yo'q mana. Havas qilganlar bittadan like bosib qo'yamiz. Hammaga buyurib nasib qilsin. Ishqvozi bo'lsa sotasiz lekin-a? Yo'q, sotmaymiz aka. Boqamiz. Boqamizmi? Ha, boqamiz aka. Ana 850 lira deyishgani uchun tortib kelib boqamiz aka buni. Bu sotilmaydi. Vau. Sondi, qara. Chiyani var. Mana sigirni qarang, yonidagi sigirni. Buni qarang endi. Alt tarafından bir ko'rsatamiz endi. Mana hurmatli obunachilar, yana bir bor alt tarafini o'tib ko'rsatib qo'yamiz. Kelaverasizlar, manzil Namangan viloyati Namangan tumani Yangi hayot mahallasi. Olimjonni bermasdan. Xohlasa mollar yaxshi. Pulini tortishib, savdolashib olaverasiz. Kimga qaysi mol yoqqan bo'lsa, aloqa chiqaverasiz. Mana buqani yorug'dan ko'rsatib qo'yik. Mana. Shunchaki like dedi. Buni molga 3 ta keladi-yu, ha? Ha. O'g'ri. Sementalni olib boqing, xudo xolasa 1,5 yildan keyin mol tekinga qolaveradi. Ha? Ha. Mana shu sementalni bolasidan inasi tekinga qolaveradi. Endi ko'rsatib mana real holatda ko'rsatib qo'yapmiz. 2 yashar sementalimiz shu holatda. Ularni ham mana 2 yil boqsangiz, mana shunaqa semental bolasi borlarni inasini pulini tashlab ketadi. Hammaga omad olimjon, ishlarga omad. Zo'rlarni olib kelishdan charchamang. Rahmat aka, bo'ldi. Ovochalar sotdingizmi kichinglar? Ha, aka, bir soatda sotdim. Bir soatda. Ko'pchilik duo qilib shunaqalar ko'proq chiqaring deb. Xudo xolasi shunaqa harakat qiling. Shunaqa navoschalardan ko'proq olib keling. Shunaqa ko'cha ko'pchilik xursand bo'ldi, duo qildi aka. Yaxshi odamlar ko'p. Qayerga ketdi? Ikkitasi uchalasidan Toshkentga, ikkitasini bir kishi oldi aka, bitta yakanni bir kishi oldi. Bo'ldi. Olganga buyurib nasib qilsin. Ko'rayotgan bo'lsa akamiz biz oldik deb yozib qo'ysa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Hammaga omad. Kelaverasizlar. Like salat tashab qo'yamiz. Bittadan like bosib qo'yinglar, mehnatimizni qadrlab. Sog' bo'linglar.